O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi, Sportni rivojlantirish vazirligi hamda Davlat xavfsizlik xizmati. Sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, yoshlarni jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishga jalb etish, yoshlar o'rtasida futbolni ommalashtirish, shuningdek, futbol sohasidagi iqtidorli yoshlarni aniqlash va qo'llab-quvvatlash maqsadida futbol va mini-futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati raisi kubogi musobaqalariga start berilganligini e'lon qiladi. Birinchi bosqich tuman saralash musobaqalari 2022 yilning aprel-may oylarida. Ikkinchi bosqich Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlar bo'yicha saralash musobaqalari iyun-iyul oylarida. Uchinchi bosqich respublika bo'yicha final musobaqalari avgust oyida o'tkaziladi. Kelajagini futbol bilan bog'lashni istagan va ushbu yo'nalishda iqtidorga ega bo'lgan 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni mazkur musobaqalarda faol ishtirok etishga chaqirib qolamiz.